O'rtoq, har hafta shu qabristonga nima kelasan? Shu kelganimizcha qabristonlar ko'p-ku, ja qiziqsang sirtlaydan tilovat qilsang bo'ladi, o'rtoq. Bu qabristonda eshik ochayotgan uydanmikan o'rtog'im? Shokir! Assalomu alaykum. Yo'q edilar uyda. Ha mayli, kela, men narsalar olib keluvdim o'rtog'imga. Chiqib olarsiz. Adasi, o'rtog'ingizni narsalarni tashlab ketuvdilar. O'rtog'im kirmadimi? Xavlat bo'lsa uxlab qolmanda. Adasi, uxlayotganingizga bezovta qilmovdim. Yutib yubordim sizni. Stop. Bitta narsa hayolim keldi. Men har safar men yaxshilik qilaverman. Yaxshi kunimda ham, yomon kunimda ham yonimdasan-da o'rtoq. Shuning uchun yaxshi ko'raman desam o'rtoq. Ne unda xomissan o'rtoq? O'rtoq, men yolg'izlikdan juda ham qo'rqaman. Agar jonga xaridor kelib omadini topshirgan payt bilaman, hamma qabrga qo'yib ketguncha shoshiladi o'rtoq. Sen shoshilmagin. Qizgan turgan qabrim ustida. Nega? O'rtoq, bu nima degani? Sen bilan bozorgacha emas, bozorgacha birga boramiz deganingiz. Qabr-ku mayli, qiyomat kuni ham yoningda turaman o'rtoq. Mashinaga chiqib turarkan, men do'stim rosa sog'inganman. Tilovat qilib chiqaman, maylimi? Do'stim, yolg'izlikdan qo'rqaman derding. Mana yolg'iz emassan, ko'pchilik buni yoqtirsan. Xabar olib turgin derding. Mana keldim do'stim, mana. Seni juda sog'indim o'rtoq. To'ylaring jannatdan bo'lsin. Jannatlarda ham birga.